Nima uchun Krakusda kerakli palada xavfsizlik kuchlari yo'q edi? Jangarlarning kichik bir guruhi qanday qilib Moskva shahri va oblast chegarasidagi Krakus City'da qirg'on uyushtirib 140 dan ortiq kishini o'ldirdi va hech qanday qarshiliksiz hujum joyini tark etdi? Maxsus xizmatlar qanday harakatlanishi lozim edi? Qanday qilib bir necha ming kishi ishtirokidagi tadbirda konsert zal 7000 dan ortiq tomoshabinga mo'ljallangan qo'rqilish uchun faqat o'zini o'zi mudofa qilish vositalarigina ajratilgandi? Nima uchun aholi jon boshiga to'g'ri keladigan xavfsizlik kuchlari soni bo'yicha dunyodagi eng yuqori ko'rsatkichlardan birini qayd etgan Rossiya poytaxti regionida kerakli palada tinch aholini himoya qila oladigan qurollangan odamlar yetib kelmadimi? Rossiya hukumati nima uchun AQShning Moskvada terakt tayyorlayotgani to'g'risidagi ogohlantirishlarini e'tiborsiz qoldirdi? Rossiya rasmiylari nima uchun yoqimsiz bo'lgan ushbu savollarga haligacha aniq javoblar bermadi? Qurolli hujum to'g'risida xabar berilganda maxsus bo'linmalar qanday harakatlanishi lozim edi? Federal xavfsizlik xizmatining o'ta xavfli jinoyatchilarni qo'lga olish va garovga olganlarni ozod etishga ixtisoslashgan shaxsi sir qolishini so'ragan iste'fodagi zobita BBC bilan suhbatda bunday vaziyatlar uchun maxsus xizmatlarning harakatlari instruksiyalarda aniq belgilab qo'yilganini aytgan. Hozir uzoq cho'ziluvchan tasdiqlash jarayoni yo'q. Navbatchi pultiga ochma, garovga olinganlar haqida ma'lumot yetib kelishi bilan u buyruq beradi. Doimo jangovar shaylik holatida turadigan birinchi guruh zudlik bilan voqea joyiga yo'l oladi. Qolgan jangovar guruhlar esa trevoga bo'yicha joydan qo'zg'aladi. Birinchi guruh komandiri sharoitga ko'ra harakat qiladi. Zarurat tug'ilganda qo'shimcha kuchlar olib kelinadi. Operativ shtab tashkil etiladi. Keyingi qarorlar shu yerda qabul qilinadi. Birinchi navbatchi guruhning vazifasi imkon qadar tezroq yetib borish. Farqi yo'q, xoh vertolyotda bo'lsin, xoh mashinada bo'lsin. Agar bunday imkoniyat bo'lmasa, eshakka minib bo'lsa-da borish kerak, deydi maxsus xizmatlarning sobiq xodimi. Rus gvardiyaning maxsus tezkor javob qaytarish aryada Krokusga qachon yetib kelgan? Jangchilar bino ichiga kirgani haqida birinchi bo'lib soat 20:32 da Marsh Telegram kanali xabar tarqatdi. Bu politsiya va maxsus xizmatlarga yaqin manba hisoblanadi. Shubhasiz, binoga kirish bundan oldinroq ro'y bergan. Ma'lumotni qayta ishlash va nashr etishga ma'lum vaqt kerak. Bo'limi voqea joyiga yetib kelgan zahoti Krokus ichidagi kira olmasligi ham tushunarli. Jangchilar nima bo'layotganini tushunib olishi, yo'nalishlarni belgilashi, atrofni o'rganishi, binoni o'rab olishlari hamda ehtimoliy chekinish yo'llarini to'sishi talab etiladi. TASS muxbiri voqea joyidan bergan xabarga ko'ra, Rus gvardiyaning maxsus bo'linmalari xodimlari soat 21:06 da yetib kelgan. Bu aniq ma'lumot bo'lmasligi mumkin. Ayrim video yozuvlarda maxsus signalli mashinalar soat 20:30 da bino atrofida bo'lganini ko'rish mumkin. Ammo qorong'u vaqtda bunday mashinalar qaysi idoralarga mansub ekanini aniq aytib bo'lmaydi. Bitta narsa aniq. Bu vaqtda jangarlar binoda emasdi va shturm haqidagi xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Bu vaqtga kelib shturm qilinadigan hech kim yo'q edi. Maxsus xizmatlarning amaliyoti mohiyatan qutqaruv amaliyoti edi. Ular binoga kirgandan yarim soat o'tgandan tom qulashni boshlaydi. Dushanba kuni Tergov qo'mitasi rahbari Vladimir Putinga Krokusga hujumning tekshirilishi bo'yicha hisobot berdi va hujum qilganlarga binoan soat 19:58 yetib kelgani, u yerni soat 20:11 tark etganini aytadi. Ommaviy axborot vositalari hisoblariga ko'ra esa jangarlar binoda bundan ko'proq vaqt qolishgan, taxminan 18 daqiqa. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra tez yordam va favqulodda xizmatlarga birinchi chaqiruvlar soat 20:01 da kelib tusha boshlagan. Krok City Hall'dagi otishma to'g'risidagi ilk xabar esa Telegram kanallarda soat 20:05 atrofida paydo bo'lgan. Rus gvardiya qo'shinlarining Moskvadagi bosh boshqarmasi bazasi qo'shni Strogina rayonida Krok City Hall'dan 3 km masofada joylashgan.
Albatta, juma kuni kechqurun Moskvada barcha ko'chalarda tirbandliklar yuzaga keladi. Moskva xalqaro avtomobil yo'lda bu vaqtda harakat to'xtab qoladi. Shu bilan birga, Strogenodan Krokusga yetib kelish uchun aynan shu yo'ldan yurish shart emas. Miakinski poyezdidagi ko'prik orqali kelsa ham bo'ladi. Jangovar bo'limi 3 km masofani piyoda hatto to'liq jihozlari bilan ham 15 daqiqada bosib o'tishi mumkin edi. 2002-yilda chechen jangchilari Dubrovkadagi teatr markazini egallab olganda Oman va Sobir xodimlari voqea joyiga taxminan 55 daqiqadan keyin yetib kelgandi. Ammo o'shanda vaziyat boshqacha bo'lgan. Maxsus xizmatlarning dastlabki bosqichdagi sust harakatlanishi keyingi voqealar rivojiga ta'sir ko'rsatmagandi. O'shanda jangarlar, tomoshabinlar va spektakl ijrochilari garovga olishgan, siyosiy talablarni ilgari surishgan. Ular bilan muzokaralar olib borishga harakat qilingan edi. Bu safar voqealar rivoji butunlay boshqa ssenariyda kechdi va xavfsizlik kuchlari bunga tayyor emasligiga ayon bo'ldi. Sobir jangchilari Krok Sidioxolga odatiy chaqiruv sifatida yo'l olgani ham istisno etilmaydi. O'tgan haftaning o'zida Rosgvardiyaning poytaxt bo'yicha boshqarmasi xodimlari trevoga signali bo'yicha 4000 dan ortiq marta chiqib kelishgan deyiladi idora saytidagi xabarda. Oddiy politsiyachilar qayerda bo'lgan? Yanada yaqinroq joyda qo'shni bino Krokus Expo'da Krasnogorsk rayoni Pavshino politsiya bo'limi joylashgan. Bu qandaydir tayanch nuqta emas, balki katta bo'lim hisoblanadi. Ularning Expo binosi yonida shlagbaumli avtoturargohi ham bor. U yerda odatda ushbu bo'limning 15-12 ta mashinasi turadi. Bu haqda Telegram manbalari xabar bermoqda. Ularning patrullari butun Pavshino hududida nazorat qiladi. Ularning o'z pasport stoli, o'z qurol-yarog' xonasi bor. Xodimlari soni ko'p. Bu sharmandalik. Agar bu politsiyachilar guruhi odamlarga yordamga kelgancha shak shubhasiz ularni qutqargan bo'lishardi. Politsiya xodimlari shunchaki qo'rqoqlik qilishgan degan manba. Rossiya uch rasmiy vakili Irina Volk tasdiqlashicha, politsiya xodimlari vazirlikning Krasnogorsk bo'yicha boshqarmasi navbatchilik qismiga otishma to'g'risida xabar kelib tushgandan 5 daqiqa o'tib voqea joyiga yetib borgan. Uning bu so'zlari politsiyachilar Krokus City Hall'dagi favqulodda hodisaga kerakli darajada reaksiya qilmagani to'g'risidagi postlarga, shuningdek, go'yoki politsiyachi kinolog xizmatini bilan birgalikda otishma boshlanishi bilan voqea joyini tark etayotgani aks etgan video yozuvga munosabat sifatida yangradi. Ko'rsatilgan ma'lumot haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Videodagi kamuflyaj forma kiygan va it yetaklagan shaxs ichki ishlar organlariga aloqador emas degan Vok. U navbatchilik qismiga chaqiruv qachon kelib tushganiga aniqlik kiritmagan, ammo uning politsiyachilar otishma joyiga tezda yetib kelgan to'g'risidagi davosini guvohlar ham ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ko'plab video yozuvlar ham tasdiqlamaydi. Qolaversa, u holda hujum qilganlar xotirjamlik bilan yashirina olmasdi. Umuman olganda bunday ommaviy tadbir, ayniqsa Rossiya 2 yildan beri urush olib borayotgani hisobga olinsa, politsiya hamkorligida o'tkazilishi kerak edi. Kamida bitta naryad qurollangan holda kirish qismida navbatchilik qilish kerak edi, deydi BBC bilan suhbatda Federal xavfsizlik xizmati maxsus bo'linmasining iste'fodagi zobiti. Agar qo'shni binoda politsiya bo'linmasi joylashgan bo'lsa, politsiya bu yerga birinchi bo'lib yetib kelishi shart edi. Nima uchun oldindan xavfsizlik choralari ko'rilmagan? Nima uchun tomi ketgan ahmoqlar 20 daqiqa davomida daydib, o't ochib yurganiga ushbu politsiyachilar darhol shu yerga otlanmaganini tushuna olmayman. Tartibsizlik yoki qo'rqoqlik. Bu holatda ikkisi ham bir. Bular hatto qo'riqchi emas, chunki Krokus City Hall'ni Krokus Profi nomli xususiy qo'riqlash kompaniyasi qo'riqlaydi. Binoga kirish qismidagi va uning ichkarisidagi qo'riqchilarda ham jangovar qurollar bo'lmagan. Qo'riqchilarning ayrimlari yashirinishga uringan, qolgani darhol otib tashlangan. Terrorchilar kirish qismining chap tomonidan kirishgan, ular bilasizmi, shoshilmasdan harakatlanishdi. Katta ehtimol bilan hech qanday qo'riqlash yo'qligidan xabardor bo'lishgan. Zalga eshik orqali emas,
ko'rgazma markazining qo'shni binosi oynasi orqali kirishgan avtomatlarni qiya ko'targan holda ko'ringan. Hammani ota boshlagan. Hamma odamlarni qo'riqchilari bir qo'riqchi o'lgan, ikkinchisi yaralangan. Bular hatto qo'riqchilar ham emas.